Let's go. Men eng yoqtirgan o'yin lava o'yini. Juda ham zo'r o'yin. Let's go, let's go. Qaranglar, shu lava o'yinni hayotda qilsak-chi. Давай, hozir men cheat beraman. Mana faqat shu joyda qildim. Qani, let's go. Hey, juda ham yaxshi. Qani sen buni yo! Let's go. Gangsa, gangsa. O. Yaxshi, zo'r, zo'r judayam. O. Juda ham yaxshi tirmash bo'ldi. Yaxshi. Op, o'ta olasanmi? Op, yaxshi o'ta olding. Op, yaxshi. Jimmy qanisan? Ha, Jimmy, sen ham tirmashib o'ta olading. Yaxshi, zo'r. Endi senchi, bolakay qani? O, juda ham zo'r. Qani, qani, davay, olg'a, olg'a, olg'a. Tezroq tirmashib qolasan. Yo! Yo, juda ham yomon bo'ldi. Yo, Jimmy, nimaga baqiryapsan? Nima bo'ldi? Qo'rqinchli tush ko'rdingmi? Ha, menda ham bo'lgan. Tezroq tur, maktabga kech qolyapsan. Jimmy, bilasan-a men sen nima qilishimni? Tezroq borib yaxshiroq o'qishga harakat qilgin. Bo'la qol tezroq. He. Chiroyli nonushta. Qayerga ham qocharding? Ah, yo-mayo. Yo, men qayerdaman? Uyimdaman-ku. Lekin nima bo'lyapti? What the hell? Nima dedi? Yo, nimaga buzib yuboryapti? Jimmy, sen birinchi yo'l boshlagin, iltimos. Hop, yaxshi. Yaxshi, o'tinglar birinchi. Yo! Yo! Tushib ketdi. Bu lavalar o'zi qayerdan keldi? U bizni nima qilmoqchi? Yo, tezroq o'tinglar, yonib ketyapsan. Jimmy, ehtiyot bo'l. Yo, ho, let's go. Bu yerdan sekingina o'tib olamiz. Bu yerdan qo'limni sindirib olganim yomon bo'ldi. Let's go. Ha, ha, yo, yo. Yo. Nima bo'ldi? Nimaga yopilib qoldi bu yer? Yo, endi bitta tomon topishimiz kerak. Yaxshi ham yashirin joyim bor-da. Birinchi sizlar chiqib olinglar, keyin men oxirida chiqaman. Let's go. Let's go. Qani ketdik? Yo! Ko'chaga nima bo'lgan? Bitta uyimiz deb o'ylabman. Faqat ko'cha hamma yo'q bo'lib ketibdi-yu. Hop, lavalar juda ham ko'p ekan, ehtiyot bo'linglar. Let's go. Yaxshi. Hoppa, hop. Juda ham zo'r. Endi bu yerdan sakrab o'tib olishim kerak. Let's go. Tezroq o'tinglar, meni ham navbatim kelsin. Davay. Yo, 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 yo. Yo, tushib ketadi dedim, ozgina qoldi. Let's go. Yaxshi, endi bu yerga o'tib olamiz. Nima bo'ldi? Yo, what the fuck? Men birinchi qochishim kerak. Qoch. Let's go. Let's go. Let's go. Qayerdan o'taman? Ha, bo'ldi, shu yerdan o'tib olaman. O't tezroq. Yop, yaxshi. Let's go. Bo'l, bo'l tezroq. Yo'q, men o'ta olmadim zo'rg'a. Yo, orqamizdan kelyapti u. Sizlar kichkinalar ichkariga kirib turaveringlar. Yo, bitta sherigim tushib ketdi. Meni esa bitta qurolim bor edi. Hozir buni sinab ko'raman. Hammanglar ichkari kiringlar. Ma. Ma. Hozir yana bitta boraman. Ma. Yo, let's go. Let's go. Juda ham zo'r bo'ldi. Buni ham otib ko'ramiz. Let's go. Yo, turib qoldi yerga. Mayli, ketdik. Yo, bo'ldi, bu yerga qo'yib qo'yamiz. Endi ishimizni davom ettirsak ham bo'ladi.